Pastdarg'om tumanida ikki ayolning bachadonini olib tashlashga to'g'ri kelgan. Ikki holatga ham bir shifokorning aloqasi borligi aytilmoqda. Kun.uz muxbiri holatni o'rganish maqsadida Pastdarg'om tumanida bo'lib surishtiruv olib bordi. Ma'lum bo'lishicha, tuman tibbiyot birlashmasida akusher-ginekolog bo'lib ishlab kelayotgan Xayriniso Parmonova 2023-yilning 17-aprel kuni Pastdarg'om tuman tibbiyot birlashmasiga yotqizilgan bemorga tibbiy xizmat ko'rsatadi. Chaqaloq kesarcha kesish yo'li bilan dunyoga keladi, biroq operatsiyadan so'ng onaning ahvoli yomonlashadi. Qon ketish jarayoni 22-kun qon ketgan vaqtda men suhbatlashgan oldida edim. Soat 3:30larda juda ham dahshat qon ketib boshladi. O'sha vaqt ko'rdi, ketdi, hammasi yaxshi dedi. O'zi qildi, bachadan yaxshi dedi, shikast yetmagan, unday bunday dedi. Keyin qon qo'ydi, hammasi yaxshi dedi. Matkan 2 marta yuvdi. Parmonova degan doktor. Operatsiyani o'sha doktor qilgan. Bachadonni ham Farmonova olib tashlayaptimi? Yo'q. Birinchi Kesirvani Parmonova degan doktor operatsiya qilgan. Keyin men aytdim, qarangizlar, to'rtta bolasi bor buni, yaxshilab qarangizlar, o'zi ham medsestra bo'lib ishlaydi, skori bo'limida, tez yordam bo'limida deb aytdim. Keyin yaxshi dedida ketdi. Men oldida o'tiribman. Soat 3:30da shunchalar qon ketdi undan dahshat darajada. Operatsiyadan keyin. Operatsiyadan oldin, o'sha srochniy operatsiyaga olishdan oldin juda ham yomon qon ketdi. Lekin bu Parmonova degan doktordan e'tirozim, nima uchun qo'ldan kelmay turib operatsiya qiladi? O'zi 1 yil oldin ham shuncha 1 yil bo'lmay shu ishni qilgan ekan. Xo'p, mayli, ishlasin, ginekolog bo'lib ishlasin, lekin operatsiya qilish huquqiga nima uchun ruxsat beriladi? Hozir buni ahvoli baribir ham o'zlariz ham kirib ko'rsalariz ham yengil deb bo'lmaydi. Lekin ertaga buni to'rtta bolasichi. Hozir chaqalog'ini qaynonasi olib ketdi. To'rtta bola ko'zi yoshi bilan kutyapti onasini. Nima uchun o'sha Parmonovaga ruxsat beradi operatsiya qilishga? Men ana shundan e'tirozim. Shuncha bunga shikast yetkazib shu darajaga tushirib o'tiribdi. Agar o'sha operatsiyaga xudoga shukr, rahmat deyman, shu shahardan mutaxassislar yetib kelmaganda nima bo'laydi? Singlingizda o'zi ham hamshira bo'lgan ekan-ku? Shunday. Tibbiy tez yordamda hamshira bo'lib ishlagan. Birinchi tug'ruqmas, 3 ta farzandi bo'lgan. Shu mana shu 4-sigacha ham o'zining holatini bir nazorat qilib kelgan-ku, to'g'rimi? O'zi doktor bo'lganicha o'zining holatini nazorat qilib kelgan hamshira. Hech qanaqa e'tiroz, bir muammolar bo'lmagan-ku? Bo'lmagan. Bizlar mana shu hozir kistro bo'lgandan keyin qon ketish bo'lib qoldi. Ay, bachadan o'ptalagan. Shu holat bo'yicha ekspertiza tayinlanishlarini xohlaymiz. Shu holatini, ahvolini o'zini tekshirib nazorat qilishlarini xohlaymiz. Demak, o'sha PCR va operatsiya to'g'ri amalga oshirilganmi? O'shani aniqlashtirmoqchi bo'lyapsiz. Hozir bizlarga hozir birinchi sog'lig'iga e'tibor bo'lib, iloji bo'lsa malakali vrachlar tekshirishini xohlaymiz. Bemor shifoxonaning jonlantirish bo'limida yotgani sababli u bilan suhbatlashishning imkoni bo'lmadi. Ayolning yaqinlariga ko'ra, u shu vaqtga qadar 3 marta ona bo'lgan va operatsiyaga ehtiyoj sezmagan. Bu safar ham farzandini o'zi dunyoga keltirmoqchi bo'lgan. Bu holat akusher-ginekolog Xayriniso Parmonovaga aloqasi bo'lgan yagona holat emas. U 2021-yilda ham jarrohlik amaliyotida ishtirok etadi. U mas'ul bo'lgan bemorning holati og'irlashib, natijada homila ona qorinida nobud bo'ladi. Shundan so'ng jarrohlik amaliyoti o'tkazilib, ayolning bachadoni ham olib tashlanadi. Bu og'ir kasal, buni birdan reanimatsiyaga o'tkazinglar dedi. Qabulda Parmonova bilan Boynazarov ekan. Boynazarov bilan Parmonova keldidagini buni ko'rish kerak. Ih, bu eklamsiya vahima qildi, lekin vahima qiladigan kasal edi. O'sha paytda o'sha kesarcha yo'li bilan tug'dirish mumkinmi yo'qmi? Mumkin edi. Demak, o'sha yo'ldan foydalanilmadi. Nima, ular o'zi dunyoga keltirishini xohlashdi. Ha, shunday. Men aytdim, bolasini asrab qolmasligi aniq edi. Ha, endi 8 oylikda ko'pchilik olib qoladi, ko'pchilik olib qolmaydi. Lekin bachadonni olib qolish kerak edi. Ha, operatsiya qilindi. Operatsiya qilindi. 4-chi kuni bizlar o'z xohishimiz bilan Qurbonovga operatsiya qiling, Kamila Gafarovna ikkovini iltimos qildik. Chunki bundan avvalan 1 yil oldin meni akamni qizini, bolachasini o'lik holda operatsiya qilib berganda Boynazarov oldindan savdo qilishib 400 ming pulni ol, pulni ber degandagini, yangamdan pulni olgandagini operatsiya qilgan. Bizlar shuning uchun Boynazarovdan norozi edik, ko'nglimiz qolgan edi. O'zimda akamni shunday qizini shunday bo'lgani uchun bizlar Qurbonovga iltimos qiluvdik. Qurbonov kirmagan, meni akam, meni qo'shnim, meni hamsiyam degandagini o'zi kirib ketgan. Operatsiyani Boynazarov qilganmi? Boynazarov bilan Parmonova bo'lgan.
Lavozimi nima edi o'sha paytda ular? Bo'lim boshlig'i. Kim? Boynazarov mi? Boynazarov. Farmonova. Farmonova oddiy vrach, davolovchi vrach bo'lganda. Ikkalasi. Ikkalasi ham. Ha, nima uchun o'sha bachadonni olib tashlashgan? Sabab? Qon ketib qolgan dedi. Bizlarni kirgizib ko'rsatish kerak edi. Bachadonni olyapmiz. Qaranglar, ko'ringlar, mendan ko'rmanglar deganda bizlar bilaydik. Singlim ana bergan, beldan narkoz bergani bilan xayol xushi joyida-ku. Kesib qo'ydik, qon ketib qoldi deb o'zlarida gapini eshitgan, o'zi singlim narkozda payt eshitgan, bachadonni olib tashlaganini. Singlingizni boshqa farzandlari ham bormidi? Yo'q-da. Birinchi farzand. Birinchisida bu. Endi singlingiz farzand ko'ra olmaydi. Yo'q. Xayriniso opa o'sha Farmonova ayni paytda ham tibbiyot birlashmasida ishlayapti. Ishlayapti. Fohidiyoni bo'lim boshlig'i raddomda smenaga nochka boradi. Mana shu kecha kunduzda ham shu sudlanib aybdor bo'lib operatsiya qilyapti. Nima uchun? Yopayek deb. Qancha pul taklif? Farmonova $1000. O'sha paytda. O'sha payt meni o'zimga aytdi. Singlimda dedim, hamma narsasini pul bilan yopib bo'ladimi dedim. Nima uchun shu ishni o'ylamadingiz dedim. Jinoyat ishlari bo'yicha Pastdarg'om tuman sudining 2022 yil 15-dekabrdagi qarori bilan Farmonova ushbu holat uchun 1 yil muddatga tibbiyot muassasalarida moddiy javobgarlik va mansabdorlik lavozimlarida ishlash huquqidan mahrum etiladi. Shuningdek, oylik ish haqining 20% ni davlat daromadiga undirish sharti bilan 2 yil muddatga axloq tuzatish ishlari jazosi tayinlanadi. Umuman qanday holatlarda onaning bachadonini olib tashlashga to'g'ri keladi? Shifokor bemorni yaqinlaridan so'rashi kerakmi o'sha bachadonni olib tashlashda yoki so'rashi shart emasmi? Har qanday holatda, hatto oddiy manipulyatsiyalarga ham albatta biz bemordan ruxsat so'rashimiz kerak. Bu rejali bo'lgan holatlarda. Aynan Aliyeva Lobarga kelsak, Aliyeva Lobar shoshilinch holatda operatsiyaga olingan. Bizlarda bitta biroz qo'rqinchliroq bo'lsa-da tashxisimiz bor. Bu normal joylashgan homila yo'ldoshini o'tkir avj olib ko'chishi, ko'chishi deb ataladi. Hozirgi kunda bu og'ir yoki yengil turlarga bo'linadi. Yengil turlarida qayta tug'uvchi ayollar o'zlari ham tug'ishi mumkin. Agar tug'ish jarayoniga qisqa vaqt qolgan bo'lsa, birinchi marta homilador bo'lgan ayollar uchun tug'ruq yo'llari tug'ruqqa tayyor bo'lmagan bizlarda tug'ruqni birinchi davri deymiz, aktiv fazasi deymiz. Shunday davrlarda ham agar yo'ldosh avj olib ko'chsa, albatta bu holat operatsiya bilan yakunlanadi. Agar operatsiya vaqtida olinsa, bachadon saqlab qolinadi. Agar kechiksa, qon bachadonga surilib, bachadon yaroqsiz holga kelib qoladi, imbibitsiya deyiladi bizlarda tilda bu. Bunday holatda bachadon yening uchog'i hisoblanadi. Bunday payt bachadonni qoldirishda imkoni bo'lmaydi. Qon ketsa ayolning hayoti ham xavf ostida qoladi. Ayolni ham yo'qotib qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Bunday hollarda yagona chora bachadonni olib tashlash operatsiyasi bo'ladi. O'tgan yilgi holat bo'yicha Farmonova chora olgan, jazo olgan, qo'pol qilib aytganda. Endi mana yaqindagi holat, hozir mana yangi bemorimiz Go'zal, bu reanimatsiya bo'limida, jonlantirish bo'limida yotibdi ekan. Bu bemorni ham aynan Farmonova operatsiya qilgan va buni ham bachadonni olib tashlashga to'g'ri kelyapti. Bir narsaga aniqlik kiritib o'tkazsak, Aliyeva Lobar borasida Farmonova aynan kechikib operatsiya olgani uchun jazolandi. Operatsiya qilgani uchun emas. Hozirgi Muhammadiyeva Go'zalimiz 1987-yilda tug'ilgan, 5-chi homiladorlik, o'zimizda hamshiramiz bo'ladi. Tez yordamda hamshira bo'lib ishlaydi uzoq yillardan beri. 5-chi homiladorlik 4-chi tug'ruq bilan kelgan. Tug'ruqda homila boshi bilan ayol chanog'ini nomutanosibligi, ya'ni mos kelmasligi asorati kuzatilgan. Shu bilan kesir kesish operatsiyasi qilinib, homila olingan, homila ham ona ham sog'lom bo'lgan va uyiga javob berilgan. Uyiga ketgandan keyin oradan 2 kun o'tib, bizlarda erta qon ketish bor, chilla davrida kech qon ketish bor. Kechki qon ketish bilan qaytib kelyapti. Qaytib kelgandan keyin qon ketish biroz kamroq bo'lgan, birinchi yordam ko'rsatilyapti va ko'p o'tmay atalik qon ketish yana takrorlanyapti. Degin juda ko'p qon ketib qolyapti. Bunda ham hayotiy ko'rsatma bilan bachadonni olishga majbur bo'lyapmiz. Bu ikkinchi holatda bemorda yaqinlari ogohlantirildimi yo'qmi bachadonni olib tashlash bo'yicha? Ikkinchi holat birinchi holatdan ham qiyinroq bo'ldi. Chunki juda ogohlantirish 1-2-3 kun oldin ogohlantirish bo'lgan edi. Men ayolni o'zi bilan gaplashdim. Chunki ichkarida baribir
akusher ginekolog mutaxassisi nimasi bo'ladi, tuyg'usi sezuvchanligi bo'ladi. Men aytdim, nechta tug'moqchisiz, nechta bolangiz bor dedim. Yana tug'moqchimisiz, go'zal dedim. U kishi albatta tug'aman dedi. To'rtta qizi bor ekan, yana tug'ish niyati borligini, bachadonni oldirmasligini, iloji boricha bachadonni ham ayolda ham saqlab qolishimiz kerakligini aytdilar. Keyin kuzatuv davrida atanın qon ketish kuzatılıp, ko'p qon ketib qolgandan keyin hayotiy ko'rsatmaga binoan bachadonni olishga majbur bo'ldik. Lekin unda odamlar ham ko'rib turgan edi, o'zi hech qanday e'tiroz bildirgan yo'q. Faqat qizimizni hayotini saqlab qolganizlar, to'rtta bolasi bor dedi. Bu go'zal qizni hayotini saqlash uchun butun viloyat oyoqqa turdi. Muassasa bosh vrachi Dilfuza Kamolova akusher-ginekolog Parmonovaning bunday operatsiyalarni o'tkazishga salohiyati yetarli deb hisoblashini bildirdi. Parmonova shifokorimiz hozirgi kunda ko'p tarmoqli markaziy poliklinikada akusher-ginekolog vazifasida ishlab kelyaptilar. Bu mansabdorga kirmaydi. Oddiy shifokor bo'lib ishlab kelyaptilar. Tug'ruq bo'limida vrach dejurant bo'lib ishlayaptilar. Keyin qanaqadir sizlarda bir shtat bor ekan, FHDO dedimi? FHDOga nimaga o'tkazishdi? Mas'ul ekan-ku. Mas'ul endi o'qishi mas'ul emas, akusher-ginekolog suhbatdan o'tkazadi. U uchun alohida lavozim yo'q. Alohida lavozim yo'q u yerda. Farmonova bitta holat bo'yicha 2 marta shikoyat bo'lyapti. Siz o'sha muassasaning rahbari sifatida u kishi shu vazifasini davom ettirishga tajribasi, vakolati yoki malakasi yetarli deb hisoblaysizmi? Hozir Komila Gafarovna aytib o'tdilar, mengacha bo'lgan bu masala bo'lgan, oldingi bir shikoyatlari, uni men keyinchalikka eshitib oldimda, lekin u kishi operatsiya qilmagan bu shifokorimiz endi u kishini navbatchilik davrida bo'lgan masala. Ikkinchi martaga u kishi bir o'zlari operatsiya qilmagan, u kishi bilan Dilshod Rajabov ikkovlari operatsiyaga kirgan. Men o'ylayman, malakasi yetarli deb. Ayni holatda yetarli deb hisoblaysiz. Xayriniso Parmonova ayni paytda muassasada akusher-ginekolog bo'lib ishlash barobarida nikohlanuvchi yoshlarni tibbiy ko'rikdan o'tkazish uchun ham mas'ul hisoblanadi. U ushbu bo'limda bo'lim boshlig'i vazifasida ishlab kelyapti. 2022 yil dekabr oyidagi sud qaroriga ko'ra Parmonova 1 yilgacha mansabdorlik lavozimida ishlamasligi kerak. Bosh vrach Kamolovaning izoh berishicha, Parmonovaga yuklatilgan bo'lim boshlig'i vazifasi lavozim hisoblanmas ekan. Parmonova bilan bog'liq bu ikki holat tasodifmi yoki ikki onaning achchiq qismati? Har qalay jabrlanuvchilardan biri akusher-ginekolog Parmonova ayollarni operatsiya qilayotganidan norozi bo'lsa, boshqasi uning amaliyotlari nechog'lik malaka bilan amalga oshirilganiga shubha bildirgan. Shifokorning xatti-harakati yuzasidan xizmat tekshiruvi tayinlanishini talab qilmoqda. Holat bo'yicha yuqori turuvchi muassasalardan munosabat kutib qolamiz.